Biz farzandlarning burchimiz borki, dadang bilan onangni kimligi bilan ishim bo'lmasin deydi. Ishim bo'lmasin deydi. Bu kimlarga tegishli bilasizmi? Bu bugun dadasi bilan onasiga nasihat qilib, do'q qilib, siz nimaga ro'mol o'ramaysiz deyotgan, dadasini so'kib, nimaga aroq ichasiz deyotganlarga tegishli bu. Bu shunaqalarga tegishli. Mayli yalining, mayli duo qiling, mayli oyog'iga yotaylik. Dada iltimos, nima desiz qilaman, ichmang. Bu boshqa masala. Lekin xuddi akasini, ukasini so'kkandek, bolasini so'kkandek, dadasi ichganligi uchun so'kayotgan farzandlarning guvohi bo'lyapmiz. Onasi namoz o'qimaganligi uchun onasiga do'q qilayotgan farzandlarning guvohi bo'lib qolyapmiz. Shundaylarga bu tegishlik, sani ishing bo'lmasin, dadangni, buvingni namoz o'qishi bilan. Chunki sani san deymiz, sabab johilsanki, dadang bilan onangga yaxshilikni qandoq tushuntirishni bilmayapsan. Chiroylilik bilan yalinib, jaynamoz, tasbih, ro'molning eng qimmatini iltimos qilib, mana addasda tahoratingizga suv tayyor, mana kutib turaman, o'qib oling, qilib oling, u boshqa masala. Lekin bugun ota-onasini qanaqadir bir bo'lishi mumkin, yomon ishi bor, u sababli ota-onasini tashlab chiqib ketayotgan, ota-onasi bilan gaplashmayotgan, do'q qilayotgan, shunday farzandlar ham bo'lib qolyapti. Xuddi bitta masalani eshitib, kecha o'nalgan bola bugun nimaga deydi, mani onam bunaqa deydi. Senga nima qizig'i bor? Qiyomatda buving nimaga namoz o'qimadi deb Alloh so'ramaydi, chetda turgan farzandlar. Bizdan so'ramaydi uni. Dadang nimaga g'iybatchi bo'lgan, qimorvoz bo'lgan deb bizdan so'ramaydi uni. Tushunyapsizlar-a? Bizdan so'ramaydi uni. Biz nimadan so'ralamiz bilasizmi? Dadang bilan buvingni, onangni rozi qilganmisan degan savol bo'ladi. Bu точно aniq bo'ladi. Bu savol aniq bo'ladi bu. Endi bizi dadamiz, onamiz o'zi onaligidan, dadaligidan ular o'zi so'ralaveradi. O'zi so'ralaveradi. Lekin chiroylilik bilan, dilini og'ritmasdan, duolar bilan yalinib, iltimos qilib, qani agar o'sha yomonligini tashlatsak, nur ustiga nur. Lekin mana bu masalani eshiting deb telefonda qo'yib beramish dadasiga. yoki onasiga, yoki yana qanaqadir qo'pol holatlar.